Xullas Jannatim onam loyihasi bo'lyapti. Kimgadir shunaqa onajoningizni, yaqinlaringizni tabriklamoqchi bo'lib, xursandchilik kunida nima qilishni bilmayotgan bo'lsanglar, bemalol pastdagi ilova orqali ko'rishlaringiz mumkin. To'liq video ham chiqadi. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. 5000 qistirdi. Barakat bo'lsin. Ko'pay odim yuzingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Yurak bag'ri kuymasa, behuda yonsa bo'lmas. Samandarga o't ichra